Sarımsoq piyoz juda foydali mahsulotlardan biri bo'lib, ammo uni me'yorida iste'mol qilish tavsiya qilinar ekan. Xo'sh, uning kunlik me'yori qancha? Batafsil bilib oling. Sarımsoq piyoz qadimiy o'simliklardan biri bo'lib, ilk marotaba sarımsoq piyozni bundan 5000 yil avval O'rta Osiyo taomlariga qo'shib iste'mol qilishgan. Qadimgi Gretsiyada uni quvvat bag'ishlovchi darmondori deb hisoblagan bo'lib, qadimgi Misrda piramidalarni qurishda ishtirok etishgan. Quruvchilar shu sababga ko'ra bu mahsulotdan albatta iste'mol qilishlari shart bo'lgan. Qaysi bir sabablarga ko'ra ishchilarga sarımsoq piyoz berilmaganda ular hatto qo'zg'olon ham ko'tarishgan ekan. Uning foydali xususiyatlari: sarımsoq piyoz o'zida fitonsidlar, efir moylari va antioksidantlarni saqlashi sabab ham u shamollashda qon bosimini tushirishda yordam berib, organizmning uzoq vaqtgacha yoshligini saqlab qolishini ta'minlaydi. Agarda siz allergiyadan aziyat cheksangiz, unda sarımsoq piyozni ehtiyotkorlik bilan iste'mol qiling. Oshqozon va ichak yarasi, sariq kasalligi, epilepsiya va migren bilan og'riganlar sarımsoq piyozni faqatgina shifokor ko'rigidan so'ng iste'mol qilish tavsiya qilinadi. Chunki u kasallikni xuruj qildirishi mumkin. Bir kunda qancha miqdorgacha sarımsoq piyoz iste'mol qilish mumkin? Qon sarımsoq piyozni ko'p miqdorda iste'mol qilish tavsiya etilmaydi. Bir kunda 5 ta tishcha va undan ortiq iste'mol qilinganda me'da qaynashi, oshqozonda noxush holatlar va meteorizmga duch kelish mumkin. Shifokorlar bir kunda 1-2 dona sarımsoq piyoz tishchasini iste'mol qilishni tavsiya etadi. Shu miqdorda ham sarımsoq piyoz juda foydali sanaladi. Sarımsoq piyozning hididan xalos bo'lish, sarımsoq piyozning hididan xalos bo'lish. Sarımsoq piyoz yegandan so'ng keladigan noxush hid ko'pchilikka tanish bo'lib, shu sabab ham uni iste'mol qilishga ikkilanamiz. Ammo bu o'simlikning hidini bartaraf etsa bo'ladigan bir nechta maslahatlarimizga e'tibor qarating. Agar sarımsoq piyoz tishchasini ikkiga bo'lib, o'rtasidagi poyachasini olib tashlasak, uning ancha hidini yo'qotgan bo'lamiz. Shuningdek, olimlarning aytishlaricha, ba'zi bir mahsulotlar sarımsoq piyoz hidini bartaraf eta olishar ekan. Bular olmalar, salat barga yalpiz, ammo siz muhim uchrashuvga bormoqchi bo'lsangiz, unda 2 kun oldin sarımsoq piyoz iste'mol qilishdan o'zingizni tiyishingiz kerak. Agar siz taom tayyorlashda bilmasdan haddan ziyod sarımsoq piyoz qo'shgan bo'lsangiz, u holda quyidagi masalliqlar solib bu vaziyatdan chiqishingiz mumkin. Bular qiyma, guruch, makaron, smetana, sut, pomidor, salatga qaynatilgan tuxum qo'l keladi. Sho'rva bo'lsa, unda bir bog' petrushka bu muammodan qutqaradi. Uni sho'rvaga solib 5 daqiqa qaynating va olib tashlang. Sarımsoq piyoz qurib qolmasligi uchun ko'pincha sarımsoq piyoz qurib uchidan poyacha o'sib chiqqaniga ko'zimiz tushadi. Bu holat kuzatilmasligi uchun uni quyidagi holatda saqlash kerak bo'ladi. Sarımsoq piyoz boshchasidagi ildizchalarni kesib tashlaysiz. Sarımsoq piyozni oziq-ovqat plyonkasiga yaxshilab o'rab qo'yasiz. Sarımsoq piyozni matoli xaltachaga solib, sovutgichning sabzavotlar saqlanadigan joyda saqlang. Sarımsoq piyozni yelim qog'ozlarda, ya'ni polietilen paketlarda saqlash mumkin emas. Ularda terlab poyasi o'sib chiqadi va tez buziladi. To'g'ri saqlashga rioya qilinsa, sarımsoq piyoz 2 oydan 8 oygacha yaxshi turadi. Bozandachilikda sarımsoq piyozning o'rni: sarımsoq piyozni ko'pgina taomlarga solishadi. Ispaniyada hattoki undan sho'rva ham qaynatishar ekan. Aynan sarımsoq piyoz taomlarga o'zgacha ta'm va maza bag'ishlaydi. Agarda sizda ushbu ma'lumotlar yuzasidan fikr-mulohazalaringiz hamda savollaringiz bo'lsa, bizning Telegram bot manzilimizga yozib yuborishingiz mumkin. Xayr, salomat bo'ling.